Assalamu alaykum aziz dostlar, sizlar bilan Zohidullah Show. Bugungi videomiz Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol bozoridan bu videomiz sotilganlar bo'lgan. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa albatta like bosib qo'yinglar, do'stlaringizga ham videoni podlistalar qilishlaringizni so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsalaring, podpisatsiya degan tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysalaring, sizlarga har bitta videolarimiz borib turadi. Bugun hafta kuniga payshanba, sanamiz 2-iyun 2021-yil. Qani bo'lmasam videoni boshladik. Sotilganlarni boshlab oldik, xudosa Asaka O'zbekiston mol bozorida 4 million 600 ga olishdi bu xunajinni. Hozir sotildi bu. 4 million 600 bo'ldi bu xunajin. Yoshlar 1 yoshda atrofida chiqadi, bo'yi ham 1.5 1.6 atrofida chiqadi. 4 million 600 bo'ldi bu xunajin. Navbatdagi molimiz novvosimiz 6 million 200 sotilibdi bu novvos. Yoshlar 1 yoshda atrofida bo'lsa kerak. Bo'yi ham 1 metr atrofida chiqadi. 6 million 200 bo'ldi. Olishibdi 6 million 200 ga. Bunisi nima? Bunisi 66 mi? Qaysi biri? Buni eslab oldinglar? O'rtadagi. Buni ham buni 66 ga olishibdi bu. Endi sifati yaxshiroq ekan bu. 6 million 600 bunisi bo'libdi. Bo'ylari ham yo'q bir xil ekan, shunaqa. 62 66 bo'libdi. Navbatdagi mollarimiz 76 dan sotildi deyilyapti ular. 1 million berdim. 8.5 kelasi ham beryapti. Ikkalasi ham 8.5 beryapti. 76 dan olishibdi. 76 dan olishdi, ular 8.5 dan sotishmayapti keyin hozir ikkalasini. Keyin sotilgan qadar qo'shib qo'yapmiz endi. Yaxshi foyda qilishyapti keyin. Tosh bo'lsa-ya. Yoshlar 1 yoshdan o'tgan novvoslar, bo'ylari ham bu pakanasidagi 1.10 atrofida chiqadi, narginiki 1.10 1.20 1.25 atrofida chiqadi. Qanishi? 91 ga olishibdi. Bolasi nima ekan buni? Nechinchi bolasi ekan? 3-chi. Sutichi? 5 litr. 5 litr suv. 1.20 atrofi, 1.15 1.20 atrofida chiqadi. 91 ga olishibdi. Bolasimiz 5 million 900 ga olishibdi. Yoshlar 1 yoshga bormagan bo'lsa kerak, bo'ylari 1.5 atrofida chiqadi. 5 million 900 ga olishibdi. Navbatdagi novvosimiz 7 million 300 sotilibdi bu novvos. Yoshlari 1 yoshdan o'tgan bo'lsa kerak. 1 yoshdan o'tgan bu novvos menimcha, yoki 1 yoshda atrofida. Bo'ylari ham 1.15 atrofida chiqadi. 7 million 300 ga sotildi bu. Hozir baraka bo'ldi. Yo'lda kelyapti turib ko'rib qoldik, ulgimay qoldik endi barakasiga. 7 million 300 ga olishdi. Qizimiz baraka bo'ladi deb qiziqib keldik. Xudo xolasa baraka bo'lib qolsa mana. Baraka bo'lganini ko'rsatamiz. Bu novvosimiz hozir savdosini so'raymiz. Birinchi bo'lib ko'rib ko'rsak. 1 yoshdan o'tgan novvos, shved novvoslardan, bo'ylari ham 1.20 atrofida, 1.15 atrofida chiqadi. Qancha? Qancha? 7 million 700 ming. Mol sotib ekan. Azlot. 478 nomeri. 91. 478 80 50. 50. Doim bo'ladi bu. Orqasida Andijonda uy. Doim bo'ladi shunaqa novoslar bo'ladi. Mana shunaqa buqalar bo'ladi. Bo'ldi mana. Qiziqqanlar aloqa chiqib dastxat ham qo'yaradi. Boshlasi ham bor, prashka o'z. Prashka o'z. Prashka o'z nomer nechchi? Ha, yo'q, shart emas u. Bu shart emas. Yetkazib beradi degan muhimi shu. Chiqdi bo'ldi, chiqdi. Barakasini ko'ramiz endi. Sayyidni ham mollar bor debdi. Uzoq ketib qolsa o'chib turamiz endi hozir. Qani, shirin bo'ladi, aytaman. Ozgina qoldi, xolasa. 7 million qancha? 800. 7 million 800. Oli aka. Oli aka. Oli aka. Bo'ldi oldi. Ha beri oli. Oli. Ha ko'ray deyapman. Atlari kelam. Sotildi uje. Qayerga qilgan qilinglar. Dicha aytib qo'ymasin, sotildi uje hozir. 800. Zon yo'ldoshim, manzili. Ovadiga kelgan joy bor, mashina aytib kelishadi. Ketyapti lekin. Alo, novvosimiz 6.5 million bo'lib aytilyapti. Bu o'zimizning moli, O'zbekistonniki, O'zbekistonning moli, o'zimizning moli, Andijonning moli deyilyapti. 6.5 million bo'lib aytilyapti, yoshlari 9 oy, 10 oy,
Priyoshga bormagan ovoz. Priyoshga bormagan boylari ham 1.5 atrofida chiqadi. Bozor qancha berdi? Bozor 57 million. Bermadingiz. 5700 gacha bozor pul beryapti, sotishmayaptiki. 6.5 million mo'hadilyapti, 5700 bozor pul beryapti. 440 93 440 82 82 82 82 ga aloqa qilasizlar. Yashayapsiz aka dedi. Asakada telefon. Xo'p turadi shunaqalardan sizlarga. Sizlar deb turadi telefon qilasiz. Navbatdagi novoslarimiz Abrikul Paradolli novoslar. Abrikul Paradolli yoshlari qanaqa aka? 1 yoshdan o'tgan? 1 yoshdan o'tgan novoslar. Hozir nechta pulni bo'xatyapsizlar bular? 9.5 deyapsiz. Ikkalasi ham 9.5 ni 19 aytyapsizlar. Ha? 19 ikkalasi 9.5 milliondan bo'xatilyapti. Bozor qanchadan berdi? Bozor qancha? 18dan. 16 8 milliondan 16 bozor pul beryapti ekan. Abrikul Paradolli novoslar bo'ylari 1.20 chiqadi, buni uchasining dagacha pakanaroq. Boshini 1.20 chiqadi. Buni sen ozgina pastroq turibdi. 8dan bozor pul beryapti ekan, sotishmayapti ekan. Abrikul Paradolli novoslar. Sifati yaxshi, chiroyli. Abrikul deyinda? Abrikul Angus oqmış. 99'li? 326. 31-12 aloqa sizlarning doim bo'ladi. Eshik qayda sizlar? Axtarchi doim bo'ladi ekan. Bundan kattasi, bundan kichnasi bo'lmaydi. Bormi yo'q? Yo'q. Bu mashina atrofida bundan kattaroqlari bor. Bundan kichnasi yo'q. Telefon qilaverasizlar, eshik asakan axtarchisida. Doim bo'ladi deyapti. 8dan 9. 8 milliondan ikkalasi 16 millionga sotishmayapti. Yana yemlarimizni ko'rsatib qo'yapmiz obunachilarga. Biz shuning ishlari bilan shug'ullanmaganmiz. Mana Sharxon bo'yicha yetib beraveramiz. Ko'proq yangi dolasi yo'l qilib beramiz 2100 dan. Ularda mana bu granula qilingani, bunisi kunjara yapaloq qilib preslangani 2100 dan. Yerengob bilan semichkani tuzda qo'shib granula qilingani. Qiziqqanlarga, kerak bo'lganlarga yem novos baqqanlariga shuni omoqta qilib qo'shilyapti. Sotilyapti, shulardan yaxshi effekt beryapti, shiyat baqqanlar olishyapti. 2100 dan mo'hatilyapti. Telefon qila olasizlar nomerimizga, biz shug'ullanamiz shu bilan. 93215-0857 ga aloqa chiqarasizlar. Xohlasa uzoq Sharxon atrofiga. Asakan ham Sharxon yaqin atrofiga yetkazib beramiz xohlasa. Telefonlasa ku xohlasa yaqin kelishamiz, ularga kelishib beramiz xohlasa. Kelishtirib qo'yib beramiz xohlasa. Telefon qila olasizlar.